Hammaga salom do'stlar. Bugungi uyimiz 3 xonalik xonadon, yangi qurilgan domlardan bo'ladi. Manzilimiz Shavmoyana ko'chasi, Muljal Rustam Shurvo bo'ladi. Bu yerdan birikta video chiqarganmiz oldin, kim eslolsa. Demak, 6 etajlik yangi domlar qurilgan. Mana fasad qismini ko'rishingiz mumkin, travertinda fasadlari. Bitta minusini sirasi aytaman, uyimizda lift yo'q. 6 qavatlik uyimiz 6-chi qavatda faqat arzon narxda sotilyapti. Yangi remontdan chiqqan. Hozir kirib ichkarilarini tomosha qilamiz. Demak, yon atrofini bitta ko'rsatamiz. Detskiy plashadkamiz mana bu tomondadir. Detskiy plashadkani ko'rsatib o'tamiz buni. Mashina qo'yish uchun joylar yetarlicha. Mana birinchi qavat bu yerlar magazin bo'lsa kerak adashmasam. Mana shu domimizning ko'rinishi. Hozir ichkariga kirib remontlarini ko'ramiz. Videoni qo'llab-quvvatlaymiz do'stlar va do'stlarimizni ulashamiz. Qani ichkariga ketdik. Podizni bitta ko'rsatmoqchiman. Podizimizda lift yo'q. Remontlarni aytib o'taman. Mana travertin qilingan, oyoqdagilar kafel yopishtirilgan. Eng asosiysi podizimizda juda ham katta deraza romlar o'rnatilgan. Yorug'lik juda yaxshi tushadi podizga ham, mana ko'rishingiz mumkin. Mana shu biz hozir 5-etaj podizidamiz. Demak, 6-etajga chiqamiz mana shu joydan. Xo'p do'stlar, 6-qavatga ko'tarildik. Bu oxirgi qavat mansarda emas, chunki hozir men qo'shni uyni bitta ko'rsatmoqchiman, dupleks qilgan. Ya'ni tepa qismini mansard qismini dupleks qilgan kezlar. Bu qo'shni uyi mana bu yerdan yana tepaga mansarda uchun joy qilingan. Bu mana bu turgan joyimiz oxirgi qavat 6-etaj hisoblanadi. Bugun sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan xonadonimiz 3 xona. Umumiy maydoni 80 metr kvadrat. Mana bu xonadonimizning kirish eshigi bo'ladi. Hozir biroz sal bir tartibsiz uy remontdan chiqdi. Kirish eshigi mana shu. Ichkariga kirib olamiz. Bismillahir rahmonir rahim. Marhamat. Hol qismimiz prixoja. Uyimiz chiroyli remont qilindi. Bugun tugadi. Hozir uborka ishlari tugab bo'ldi. Hoziroq ishi bor. Milliy chopka ishlarini qilinyapti. Mana bu joyga diqqat e'tiborlaringizni qarataman. Bu yer oyna qilingan mana. Rumbik shakldagi oynamiz. Так, prixojani patolog qismini ko'rsatib o'tamiz. Yonlari gipsokarton, o'rtasi natijnoy bo'lgan. Bu mana ko'rsataman, qariyb 3 metr 290 tashkil qiladi poldan patologgacha. Pol qismlarimiz lilon mas laminat tashlangan do'stlar, parketni pollardan. Xonalar tuzilishi, demak, bu yerda zal bo'ladi, spalniya, kuxniya, spalniya va sanuzel. Hozir zaldan boshlab ko'rib chiqamiz. Zalda eshigi 2 tabaqalik, anaqa NDF eshiklardan qo'yilgan. Zalimiz juda ham katta, bemalol stol stulga, mebel, yumshoq mebelga ham joy yetarlicha. Zalda 2 deraza tushgan, deraza romlarimiz Aqua Plus'dan 2 qavatligisidan qo'yilgan. Isitish moslamasi har bir xonada radiatorlar o'rnatilgan. Xo'p. Patologini aytamiz. Patologimiz gipsokartondan shakl berilgan. I o'rtasi mana shunday ganchkori qilingan ekan. Bu uklon emas, tekis tushgan, chunki buni usti utepleni qilingan, ya'ni bolor tashlanib, loy shuvoqdan keyin mana shunday gipsokartonni shakl berilgan. Polni bitta ko'rsatamiz, polimiz laminatda. Aboylar juda ham ochiq rangdagi aboylar tanlangan, televizor uchun montaj qilib ketgan mana bu joyda. Mana shu zal. Endi keyingi xonalarni ko'ramiz, qani ketdik. Ishingiz yo'q turasizlarmi, kim kirmay tursin? Chalg'i yapmizda. Yo'q, ishga kim bo'ldi? Shuni yo'q qo'ying, bo'ldi. Ketdik. Ketdik, keyingi xonani tomosha qilamiz. Keyingi xonamiz bu bolalar uchun yotoqxona bo'ladi. Hozir mana eshigini yopib qo'yamiz buni. Do'stlar, mana bu yerda bitta spalniya, buni ustida ham bitta spalniya. Buni bolalar uchun mo'ljallansa yaxshi bo'ladi, chunki bu yerda to'g'ridan to'g'ri deraza bor, deraza romimiz o'rnatilgan. Quyosh juda ham yaxshi tushib turadi. Hozir ham mana quyosh juda ham yaxshi. Radiator o'rnatilgan Aqua Plus'dan deraza romlarimiz, buni ham aboylar mana ochiq rangdagi aboylar. Patologimiz skromni shakl qilingan, patologni aboylari bilan gipsokartondan mana shunday shakl bergan. Har bir xonaga lyustra va yonlarda led lampochkalar ham bor. Oshxonani tomosha qilamiz. Eshiklarini aytib o'tdik, mana eshiklarimiz juda ham chiroyli NDF eshiklardan o'rnatilgan. Xo'p do'stlar, endi prixojadan to'g'ri kelganimizda mana bu tomonda mana oshxonani tomosha qilamiz. Marhamat, oshxonaga kirib olamiz. Oshxonamiz ham
Joylashgan joyi juda ham yaxshi, derazasi bor. Har bir xonada oshxonaning derazasi albatta kerak. Kuxonni mebellar mana shunday o'rnatilgan, biroz chala ishlari bor, buni qilib olasiz. Ya'ni bu yerga bitta gaz plita qo'yasiz, vetichka qo'yasiz. I xolodilnik uchun mana bu joyni ko'rsatib o'tamiz. Mana bu joy xolodilnik uchun joy bor. Stiralni mashinka uchun sanuzulda joy qoldirilgan, a mana bu yerga esa uglok qo'yib bemalol ovqatlansa bo'ladi. Joy yetarlicha uglokka. Oshxonamizda ham televizor uchun montaj qilingan mana bu joyda. Xo'p, aboyi sal boshqacharoq oshxonaniki. Patologi ham shakli o'zgartirish kiritilgan bu yerda mana to'rtburchak loft stildagi shakllardan berilgan mana lustrasi. Endi sanuzulni ko'ramiz. Mana bu xona. Sanuzul, obshi sanuzul. Ichkariga kiramiz. Remontlari. Kafel polnisi, vannalar. Hamma narsa yangi, hali ishlatilgan yo'q. Oyoqdagilari ham kafel qilingan. Xo'p. Bu yerda mana oyna, umumiylik. Mana shu operatorim turgan joyda stiralni mashinkani joyi hozirda ko'rsatib o'tamiz, marhamat. Mana. Mana shu yerda montaj ham qilingan, stiralka uchun joy yetarlicha bor. Endigi xonamiz kattalar uchun yotoqxona. Marhamat, kattalar uchun yotoqxonamizni hozir ko'rsatamiz. Keling, asta-sekinlik bilan kelavering. Mana bu kattalar uchun yotoqxona. Buni ko'pchilik detski spalni qiladi. Men bu narsaga qarshiman. Ya'ni detski spalnida buni xonasini derazasi cheriz oshxona tushyapti, ya'ni guluxoy xona hisoblanadi. Kattalarga bo'laveradi, quyosh tushmasa ham, lekin yosh bolalar uchun quyosh tushib turish kerak. O'shaning uchun boyagi xonani yosh bolalar uchun spalni deb aytdim. Mana bu kattalar uchun yotoqxona. Bemalol 2 spalni kravat sig'adi, garderobni shkaf ham qo'ysangiz bo'ladi. Hozir mana ustida bo'lib turgan derazasini oynalarni qo'yapti. Bitta shu chala qolgan mana. 20 minutda bu uyimiz tap tayyor bo'ladi kirib yashashingiz uchun. Patologni bitta ko'rsatamiz. Gipsokartondan shakl berilgan bu ham. Juda ham chiroyli ranglar tanlangan aboylarimiz. Demak, kombinatsiya qilingan. İkide divarda aboyi bir xil, bir tomonniki mana boshqacharoq. Xo'p, mana shu do'stlar, manzilni qaytarib o'taman. Samarqand shahar, Shaumiana ko'chasi. Mo'ljal Rustam Shurova, ko'pchilik bilsa kerak, Rustam Shurova qayerda joylashganligini. Novostroyka, 6 etajli dom, 6-chi etajda, mansarda emas, obichni kvartira. Kvadrati 80 metr kvadrat umumiy maydon. Uyimizning narxi 37 ming dollardan savdo qilinadi. Kimga qiziq bo'lsa, ekrandagi nomerlarga murojaat qilamiz. Fikr va takliflarni albatta kommentariyada yozib qoldiramiz. Videoni qo'llab-quvvatlash maqsadida bir dona like va o'z izohingizni yozib qoldirish esingizdan chiqmasin. Hammaga katta rahmat. Hammaga mana shunday chiroylarni nasib qilsin. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' va salomat bo'ling.